Assalomu alaykum aziz meni ko'rib turgan kuzatuvchilar. Mening ismim Azimjon Yuldoshev. Men avvallari xotiram yomonligidan juda ham noliyadim va juda ham eslab qolishim yomon edi. Keyin taqdir taqozosi bilan Davron aka Turdiyev bilan tanishib qoldim va ularning metodikasi asosida men xotiramni rivojlantirib, kuchaytirib boryapman hozirgi vaqtda. Men hozirgi vaqtda o'z mashg'ulotimni ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni qanaqa qilib eslab qolish mumkin. Mana bu yerda 31 ta suratdagi oddiy tilda aytganda shiribumlar mavjud, suratlar mavjud bu yerda. Jami bo'lib 31 ta surat bor. Yo'q, 21 ta surat bor bu yerda va mana bu yerda 10 ta so'z yozilgan surat bor. Bularni jami bo'lib 31 ta bo'ladi. Men bularni ketma-ketlikda eslab qolib, ketma-ketlikda aytib berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Men yodlab qolishga harakat qilaman, men bularni ko'rib. Hammasi har xil, juda ham har xil. Demak, men eslab qolishga harakat qilaman hozir. Demak 21 ta shiribumdagi suratlarni yodlab qolishga harakat qildim va ketma-ketlik asosida. Birinchidan 21-gacha. Endi mana bu yerdagi 10 ta so'zni yodlab qolishim kerak bo'ladi. Demak mana bu yerda 10 ta so'z. Xo'p. Demak telefon. Bularga keyin o'tamiz mana bularni yodlab qolgandan so'ng. Demak, tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Qaytgancha eslatib o'tib ketdik. Kanallarimizga, sahifalarimizga obuna bo'lib, podpiska bosib, like bosishni unutmang. Mani xotiram eng zo'ri, men eslab qolish bo'yicha geniyman. Eng asosiysi mana shu so'zlarni takrorlab yuring. Chunki mani xotiram yomon, yomon, yomon desanglar yomon bo'lib ketaveradi. Hech qachon mani xotiram yomon demanglar. Men eslab qolish bo'yicha geniyman. Mani xotiram eng zo'ri. Demak, agar buni o'zingizlardan takrorlab ko'rishingiz mumkin, bu juda ham oson narsa. Men ham qila olaman deganlar uchun, marhamat, пожалуйста, 31 ta emas, faqatgina 15 tagina yoki 10 tagina so'zlarni ketma-ketlikda eslab qolishga harakat qiling va aytib bering. Keyin oshirishingiz mumkin. Shunda bilasiz qanchalik qiyin ekanligini, bu mashg'ulotni oson emas. Shunchaki o'ylamanglar. Demak, boshladik. Demak, bizda birinchisi edi. Mana bu suratni yaqinlashtirasam, mana bu surat ortida men ham ko'rinib turing, tag'i o'ylashmasin, yozyapti hakkadir deb. Mana bu surat ortida Simba multfilmidagi Simba mavjud. Agar ismini aralashtirgan bo'lsam uzr. To'g'ri topdim. Mana bu yerda esa quyonga o'xshash qandaydir mavjudot, lekin bilmayman, bu multfilmni ko'rmaganman. Quyoncha desa ham bo'ladi. Ikkinchisi. Uchinchisi barchamizga tanish bo'lgan Nu Pagodi multfilmi. To'rtinchisi. Mana bu yerda ko'pchilikka yoqqan avtomobil suratda. Keyingisi bir chiroyligina hind qizi. Haqiqatan ham chiroyli ekan, to'g'risi. Keyingisi Transformerlar multfilmidagi Transformer, buni aniq nomini bilmayman, to'g'risi. Ismini bilmayman. Nima bo'ldi? Yaxshi ketyaptimi? Ha, bo'ldi. Undan keyingisi bu ham ko'p yigitlarga yoqadi, bu ham avtomobil. To'g'ri topdimmi? Avtomobil ekan. Undan keyingisi Simba amakisi Scar. Undan keyingisi nima edi? Deb topa olmay qolsam, xudo xohlasa bundan xullas itlar
multfilmi itlar bor. İki tane shunaqa it bor. Bu multfilmning nomini aniq eslamayman. To'g'risi ko'p ko'rmaganman. Demak, it ekan. Mana bu yerda bu multfilmni o'zim ko'rganman. Mickey Mouse surati yashirilgan. Mana bu yerda esa qishda keladigan qorbobo jon oppoqni surati yashirilgan. Haligacha sovg'a kutib yuradiganlarni qahramoni. Mana bu yerda esa yo'lbars bilan ayiq qolgan bor. To'g'ri. Ko'rasizlar, hammasi yashirilgan, men ko'rmaganim yo'q. Mana bu yerda esa ko'pchilikka yoqadigan, ko'pchilikning orzusi bo'lgan dollar bor, dollar. Mana faqat bu 50 dollar. What? Mana bu yerda o'zimizning milliy so'm kupyuramiz bor. To'g'ri tushadimmi? 50 ming so'm. Shundan ko'p bo'lib qolsa, mana bu yerda esa ko'p insonlar tilida xit, ment, quyon bor multfilmi. Mana bu yerda esa haligi orqasida parrichasi bo'ladi-ku multfilm. Uni yaxshi ko'rmaganman, men u multfilm ko'rmaganman, shuning uchun aniq nomini ayta olmayman. Ishqib, orqasida parriga bor, bolacha bor. To'g'ri. Endi o'tadigan bo'lsak, endi sport mavzusiga o'tamiz. Bu yerda Muhammad Salah ana surati yashirilgan. Salah. Adashmasam 2018 yildan boshlab bu juda ham mashhur bo'lishni boshladi. Sport bo'yicha uncha professional emasman, shuning uchun aniq bilmayman. Mana bu yerda esa Superman na surati yashirilgan. Mana bu yerda esa Messi ning surati. Juda ham ko'p bu shaxsning muxlislari, mana Messi, Messi. Mana bu yerda esa uning raqibi Cristiano Ronaldo. Mana bu yerda esa Kubik ushlab turgan jamoaning surati. Demak, 21 ta suratni aytib bo'ldim. Endi telefondagi 10 ta so'zni aytib bersak bo'ladi. Parolni ochib olamiz va mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, ko'rsatib turishingiz mumkin. Birinchi surat o'tkazdirib, xullas. Birinchi surat bu kamalak, jilolanar kamalak. İkincisi o'tkazdim. Biz bu kadrlarni montaj qilmaslikka harakat qilamiz, chunki ko'rib olgan boshqa degan gaplar chiqmasligi uchun bu chestni hammasi chestni. Hozir operatrikski tarafdan zal muammo bo'lib qoldi, chunki telefonni ekranidagi so'zlar, rasmlar kameraga yaxshi ko'rinmaganligi uchun to'g'rilab oldik. Adashmasam yaxshi ko'rinyapti. Birinchi so'zimiz kamalak. Ikkinchisi o'tkazdim. İkinci sözümüz bu velosiped söz yazılgan. Keyingi sözümüz metro söz yazılgan. Keyingi sözümüz da undan keyingi sözümüz da ise jirafa. Undan keyingi sözümüz da joynamoz söz yazılgan. Undan keyingi sözümüz da ise soat söz yazılgan. Va undan keyingi so'zimizda quyosh so'z yozilgan. Undan keyingi so'zimizda esa samolyot so'z yozilgan. Samolyot so'z yozilgan.
Undan keyingi sözümüzde ise telefon sözü yazılgan telefon. Undan keyingi sözümüz ve ahirgi sözümüz bu piyola. Yani piyola. Piyola sözü idi bu ahirgi söz ve 10-cı söz. Cema bolu bugün 31-ta sözünü yodlab berdim ve yoddan ketma-ketlik asosida aytib berdim. Kimdirlar xohlasanglar, shomilar xohlamasanglar, shomilar bu hammasi chestni narsa, yolg'on yo'q, hech qatta suflyor yo'q, boshqa yo'q. Obichni kadrlar hammasi eslab qolish bo'yicha. Agar bizni ko'rib turgan insonlardan mabodo birontasi shomiydigan bo'lsa, qachondir yuzma-yuz kelib qoladigan bo'lsak, bemalol 31 ta so'zni hozircha 31 ta so'zni bemalol aytib berishim mumkin. Undan oshirish niyatim ham bor. Bundan oldingi videoyimizda 10 ta so'zni yodlab bergandim va mana 31 taga chiqardik. O'sha gap, mani xotiram eng zo'ri, men eslab qolish bo'yicha geniman. Hech qachon xotiram yomon demang. Bizni kanallarimizga, sahifalarimizga podpisatsiya bo'ling. Instagramda azimjon takchizichcha tv, Facebookda azimjon yo'ldoshev, Telegramda ham azimjon takchizichcha tv. Silkalar orqali meni kanalimga va meni sahifalarimga obuna bo'lishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Qiziqarli videolarni chiqarishda davom etamiz. Ko'rishguncha.